Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozalarimiz краска ga tayyor holatda. Bir aka ukalar, qadrli obunachilarga краска dan oldin holatini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bu darvozamiz 380 ga 330 joyga tushadigan darvozamiz. Mana краска dan oldingi holati, краска ga tayyor. Mana, Xudo xohlasa, hech qanday zang pang, eski uloq narsalar bo'lmagan. Xudo xohlasa, yaxshi holatda. Bitta грунтовка larni sepib, chiroyli qilib дево краска beriladi. Bu darvozamiz ikkilik listda bo'lgan varianti. Bular atrofi 10 ga 10 uchlik стена da profil bo'lgan, стойка lari, taglari швеллер. Hozir bitgan. Yana bitta darvozamiz tayyor. Bu mana bir uchlik listda bo'lgan, profillari 6 ga 4, 1,5lik стена da bo'lgan. Unisi ruchkalarigacha qo'yib, краска dan keyin нежинка lar yopishtiriladi. Bu holati, garaji ham bor buni. Bu darvozamiz bir uchlik varianti 700 000 so'mdan, 720 000 so'mdan bir kvadrat metri. Farg'ona viloyati, Rishton tumani, Jahonobod qishlog'iga o'rnatiladi. Mana garaji. Garaj taklanib ochiladigan qilingan, yana ikkita kichkina калитка si bor. Ikkilik listlarimiz, mana ikkilik listda bo'lganlar, bular bir kvadrat metr 870 000 so'mdan. Listlari ikkilik, profillari 6 ga 4, 1,5lik стена da bo'lgan. Bir uchlik variantlari esa 720 000 so'mdan. Listini o'zida farqi bor, xolos. Стойка lar 10 ga 10 profil bo'lgan, taglari швеллер. Hurmatli aka ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка lar mavjud. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib joyida o'lchab, размер ga esa berilaveradi. Kataloglarimiz bor, Telegramdan yozsalaring, bemalol kataloglar tashlab, oilaviy ma'qul kelganini qilib berilaveradi, aka ukalar. Doim kuzatib boringlar. Xudo xohlasa, o'rnatish jarayonlarini ham qo'yib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.